New York shtatida 1.6 million rusiy zabon aholisi istiqomat qiladi. Ularning aksariyat qismi Brooklyndagi Brighton Beach tumanida yashab keladi. Ko'pchilik ruslar ingliz tilini yaxshi bilmaydi, chunki ruslar rayonida asosan ruslar istiqomat qilishadi. U yerda ruscha maktablar, bog'chalar, ofislar va do'konlar bor. Buni qisqacha qilib, New Yorkdagi kichik Rossiya desa ham bo'ladi.